Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Bugun bu yerda mashinamiz Gentra avtomashinasi bo'ldi. Gentra mexanik bo'ladi, 2023 yil, paket mashina ekan, счёт, справка, nomer ham olinmagan, do'stlar. Масло mashina o'ynalib ekan. Shularni haydab keldilar, xudo xohlasa, shundan bir gaz o'rnatib berdik. Uchinchi поколение gaz bo'ldi bunga, do'stlar. Qo'yilgan bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, har doimgidek chempion reduktorlarimiz Lavdo bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, bu sigmani e'tibor bermaysizlar, bu programma bo'yicha отдельно chiqarib qo'ydik. Elektrik ustalarimiz sal bir qiynalmasligi uchun tayyor etib qo'yib berdik. Emulyatorlarni ko'rishingiz mumkin, signalni o'chishlarni e'tibor berasizlar. Umuman идеальный bo'lib, четкий bo'lib turadi. Slankalarni ko'rishingiz mumkin. Hamma narsa o'zini o'rnida четкий bo'lib joylashib turadi. Заправщик har doimgidek oldinda bo'ladi. Gaz solsa qulay bo'lishi uchun trubkalar ham yana ko'rinmaydigan bo'lib, идеальный bo'lib o'tadi yana. Ko'rishingiz mumkin. Buyagi trubkasi bu yoqda yana hech nima мешать etmaydi. Четкий bo'lib o'tadi, do'stlar. Mashin счёт, справка, 15 km yuribdi ekan. Hozir gazini qo'yib qo'ydik, nomerga topshirdik. Hozir 15 km nomerlar chiqsa, xudo xohlasa, haydab ketaveradilar. Kurchatirdan keladigan bo'lsak, aziz do'stlar, Kurchatir 201 avtomat kurchatir har doimgidek ichida место sida turadi. Gaz va benzin o'tadi, ichakdan gaz soladi, bu yerda ko'rinib turadi. Mashin umuman идеальный, paket. Keyin balon qismiga keladigan bo'lsak, do'stlar, balonda har doimgidek milliy metal sanoatining германский balon qo'yilgan bunga, do'stlar. 90lik metan balon qo'yib berdik. Durshanda bir baho bersa, umuman идеальный bo'lib, четкий bo'lib turadi. Sifati super bu balonlarni. Подставка siga keladigan bo'lsak, заводской подставка bo'ladi, угол i chapmaydi, угольник da yasalmagan, plankada yasalgan. Ko'rishingiz mumkin, umuman четкий bo'lib turadi yana. Идеальный bo'lib o'tadi. Bagaj ham keng qoladi. Keng turishi. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizning manzilimiz Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi. Okean baliqxonani to'g'risida bo'ladi, do'stlar. Bu Damas'imiz ham yana elektrikimiz signalizatsiya qo'yib turibdi. Mana salonni servisini ichida, salonni o'zi ana shu yerda salonni kelaverasizlar bemalol. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Layk bosib, подписка etib, поддержка etib turasizlar degan umiddamiz. Bundan zo'r zo'r videolarni chiqarishga harakat etamiz, xulosa chiqarib boraveramiz. Bemalol ko'rib, tomosha qilib o'tiraverasizlar.